Assalomu alaykum. Kun o'z sog'lom hayot loyihasini davom ettiradi. Tug'ma maymoqlik kasalligi haqida eshitganmisiz? Bu xastalik eng ko'p uchraydigan tug'ma ortopedik kasalliklardan biri bo'lib, o'rta hisobda har 1000 nafar tug'ilgan boladan 4 nafarida uchraydi. Tug'ma maymoqlikning paydo bo'lish sabablari haqida to'xtaladigan bo'lsak, aniq bir xulosaga kelinmagan, lekin ba'zi vaqtlarda qarindoshlarida kuzatilganligi, ona homiladorlik davrida kasallanganligi, jarohat olganligi kabi sabablar ko'rsatiladi. Har bir inson kelajakda oila qurishni orzu qiladi va sog'lom farzandlarni tarbiya qilishni xohlaydi. Ba'zida farzandi tug'ma maymoqlik kasalligi bilan tug'ilsa, ota-onalar stress holatiga tushishi mumkin. Bugun tajribali ortoped Xushnud Rustamov bilan aynan bolalarda uchrayotgan tug'ma maymoqlik kasalligini davolash to'g'risida suhbatlashamiz. Tug'ma maymoqoyoqlik bu oyoq panjasining ichkariga qayrilgan holda chaqaloqlarning tug'ilishidir. Tug'ma maymoqoyoqlik hozirda yer yuzida taxminan 1 yilda 200 mingga yaqin chaqaloq shu nuqson bilan dunyoga keladi. O'zbekiston Respublikasida bu nuqson bilan taxminan 3 mingga yaqin chaqaloq har yili dunyoga keladi. Bu tug'ma nuqson agar o'z vaqtida va to'g'ri davolanmasa juda yuqori nogironlikka olib keluvchi xastalik sanaladi. Bu kasallikni, bu nuqsonni aniq kelib chiqish sababi afsuski hozirgi kunda to'liq o'rganilmagan. Nuqsonni kelib chiqishiga olib keluvchi bir nechta omillar yoki nuqsonni kelib chiqishiga sabab bo'luvchi bir nechta nazariyalar mavjud. Bu nazariyalar ichida misol qilib aytishimiz mumkin, bu nasliy faktor, ya'ni bu nuqson nasldan naslga o'tadi degan nazariya mavjud. Ota-onalardan bittasi maymoq bo'lsa, ulardan dunyoga keluvchi farzand ham maymoq bo'lib tug'ilish xavfi 4% ni tashkil qiladi. Agar ikkita tug'ma maymoq bilan tug'ilgan insonlar turmush quradigan bo'lsa, bulardan dunyoga kelishi mumkin bo'lgan maymoq xavfi 14% ni tashkil qiladi. Yana bitta nazariya mavjud, bu infeksion nazariya, ya'ni homila rivojlanish davrida infeksiya ta'sirida shu oyoqlarda nuqson paydo bo'ladi degan teoriya mavjud. Va bu teoriyalar juda ko'p, lekin aynan bu kasallikni aniq sababi hozirgi kungacha noma'lum. Bu kasallikni tashxislash qiyinchilik tug'dirmaydi. Bola dunyoga kelishi bilan tug'ruqxonani o'zidayoq o'sha tug'ruq jarayonida ishtirok etgan vrachlar ko'rishi bilanoq bu nuqsonga tashxis qo'yiladi. Chunki bola tug'ilgan zahoti oyoqlarini yaqqol ifodalangan ichkariga qiyshaygan holati ko'riladi. Diagnostika qilish juda oson. Oddiy ko'z bilan ko'rib ham maymoqlik tashxisini qo'yish mumkin. Hozirgi kunda rivojlangan meditsina bu nuqsonni bola dunyoga kelguncha, ya'ni homila davridayoq aniqlash imkonini beradi. Bu ultratovush tekshiruv usuli yordamida o'sha rivojlanayotgan homilada oyoqlarning qishig'ligini tashxislash mumkin. Ya'ni bu erta tashxislash. Homila davridayoq bu nuqsonni aniqlanishi, tashxislanishi juda muhim. Chunki agar bu nuqson bilan bola dunyoga keladigan bo'lsa, odatda ota-onalar yengil shok holatini o'zidan o'tkazishadi. Ya'ni oyoqlarning qishig'ligini ko'rib ota-onalar shok holatiga tushib qoladi. Agar nuqson erta tashxislanadigan bo'lsa, ya'ni homila davrida bu nuqson aniqlanadigan bo'lsa, shu ota-ona bilan ota-onaga bu kasallik to'g'risida ma'lumot beriladi. Bu kasallik davo turlari to'g'risida va kasallik prognozi to'g'risida ota-onaga batafsil tushuntiriladi va bola dunyoga kelgach ota-ona psixologik tayyor holatda bo'ladi. Va albatta bu davrda ota-ona batafsil bu kasallikni o'rganadi, yon atrofida kim bu kasallik bilan davolash bilan shug'ullanadi, shular to'g'risida ma'lumot to'plab, kelajakda o'sha davo samaradorligiga ham bu juda ham muhim omil sanaladi. Va eng muhim narsa aytib o'tish kerak, agar ultratovush tekshiruvi yordamida homilada bu nuqson aniqlanadigan bo'lsa, bu homilani to'xtatishga ko'rsatma sanalmaydi. Ya'ni tug'ma nuqson, tug'ma maymoqlik tug'ilgach u to'liq hozirgi rivojlangan tibbiyot bu nuqsonni to'liq davolash qudratiga, davolash kuchiga ega. Tug'ma maymoqoyoqlikni davolash ikkita katta guruhga bo'linadi. Bu konservativ davo turlari va ikkinchi katta guruh bu operativ davo turlari, ya'ni operativ jarrohlik yo'li bilan davolash turlari. Konservativ, ya'ni operatsiyasiz, jarrohliksiz davolash turlarini o'zini ham hozirgi kunda juda ham ko'p turlari mavjud. Masalan, Fink-Ettingen usulida bintlash,
yoki fransuzcha usul, zatsepin usuli va hokazo boshqa juda ko'plab konservativ davo, ya'ni operatsiyasiz davo turlari mavjud. Xirurgik davoni ham bir necha xillari mavjud. Masalan, yumshoq to'qimalarda olib boriladigan operatsiyalar, ya'ni paylani cho'zish yoki paylani ko'chirib o'tkazish operatsiyalari, bo'g'imda boradigan yoki bo'g'imlarni ochish bilan o'tkaziladigan operatsiyalar. Bundan tashqari, tashqi fiksatsiyalovchi apparatlar, ya'ni Elizarov apparati deydi, shu Elizarov apparati yordamida o'tkaziladigan operatsiyalar va boshqa juda ko'plab operativ davo turlari mavjud. Lekin hozirgi kunda bu nuqsonni davo standarti yoki davolashning oltin usuli, tug'ma maymoqlikni davolashning oltin usuli hozirgi kunda bu konservativ davo usuli sanaladi, ya'ni maloinvaziv, kam jarohatlovchi, operatsiyasiz davolaydigan usul hisoblanadi. Bu usulning nomi Panseti usuli. Panseti usuli o'tgan asrimizning o'rtalarida asr ispaniyalik bo'lgan, lekin Amerika Qo'shma Shtatlarida yashagan va shu yerda o'z usulini kashf qilgan doktor Ignacio Panseti tomonidan kashf qilingan. Bu nuqsonda, bu kasallik, bu usul tug'ma maymoqlikda Panseti usuli deyarli 100% ga yaqin samara beradi. Panseti usulichalik kam jarohatlovchi, samarali, ya'ni barcha parametrlar, barcha ko'rsatkichlar bo'yicha Panseti usuli ustun hisoblanadi. Panseti usuli qat'iy protokol hisoblanadi va usul 3 bosqichdan iborat. 1-bosqich gipslash bosqichi deyiladi. 2-bosqich axil payini cho'zish bosqichi deyiladi va 3-bosqich brace bosqichi deb yuritiladi. 1-bosqich gipslash bosqichi. Bu bosqichda maymoq oyoqqa, ya'ni qishiq oyoqlarga gipslar qo'yiladi. Bunda gips bog'lamlari bemorlarning oyoqlarini barmoqlar uchidan to sonining yuqorgi uchligigacha qo'yiladi. Tizza 90 gradus burchak ostida bukilgan bo'ladi. Panseti usulida gips qo'yilganda, bu usulda gipslashning juda muhim o'ziga xos qonunlari, o'ziga xos talablari mavjud. Birinchidan, gips bog'lamning qalinligi juda yupqa bo'lishi zarur. Panseti usulida gips qo'yilganda, qalin gipsdan foydalanish yoki qalin holda gips qo'yish mumkin emas. Bog'lam juda yupqa bo'lishi zarur. Chunki yupqa bog'lamda panseti usulida gips qo'yilganda bosiladigan maxsus nuqtalar mavjud. Maxsus nuqtalarga bosilgan holda gips qo'yiladi. Yupqa gipsdan bu nuqtalarni vrach qo'li bilan bosgan payti o'sha biz anatomik orientir, anatomik mo'ljallar deymiz, bo'rtmalar, o'sha bo'rtmalarni vrach gips qo'ygan payti qo'lida sezish kerak. Gipsning yupqa bo'lishi juda muhim. Hozirgi kunda ishlatiladigan odatda tibbiy gipslar, o'sha qoplardagi tibbiy meditsinskiy gips dedi, bular bunaqa yupqa holatda oyoqni qotirish, gipslash imkonini bermaydi. Panseti usulida gips qo'yish uchun maxsus tayyor gips bintlari mavjud. Faqat maxsus tayyor gips bintlarigina bunaqa yupqa holda gips qo'yish imkonini yaratadi. Gips qo'yishdan oldin bolaga maxsus podkladochniy material, ya'ni gips osti mahsulotlarini ishlatish zarur, ya'ni bu yerda bintlardan yoki o'sha boshqa ikkilamchi mahsulotlardan foydalanish mumkin emas. Buning uchun o'sha maxsus gips ostiga o'raladigan paxtalar mavjud, shundan o'raladi va ustiga tayyor zamonaviy gips bog'lamlari qo'yilib, yupqa gipsda qo'yiladi. Bu juda muhim Panseti usulini o'ziga xos gipslash bosqichini o'ziga xos tomoni sanaladi. Gips bog'lamlari har 5-7 kunda almashtiriladi. Ya'ni gipslar 10 kunga, 20 kunga qo'yish mumkin emas. 5 kunga, 6 kunga uzog'i bilan 1 haftaga gips qo'yiladi. Ya'ni har 5-7 kunda gipslar almashtirib turiladi. Gips bog'lamlarini soni 4-tadan 6-tagachani tashkil qiladi. 6-tadan ko'p bo'lmaydi, taxminan 4-6 ta gips bog'lamlari soni bo'ladi. Gips bog'lamlar orasidagi vaqt, ya'ni aytaylik, bugun birinchi gips qo'yiladigan bo'lsa, ro'para 7 kundan keyin ikkinchi gips bog'lami qo'yiladi. Gipssiz davr yarim soatdan ko'pni tashkil qilmasligi zarur. Birinchi gips, ikkinchi gips, uchinchi gips va hokazo shunaqa ketma-ketlikda davom qiladi. Ya'ni boshqa usullarda bir gips qo'yiladi, keyin gips bog'lami yechilib, 10 kun massaj, shunga o'xshash protseduralar olish kerak. Panseti usulida bu qilish mumkin emas. Ya'ni gipslash jarayoni uzluksiz.
birinchi gips, ikkinchi gips, uchinchi gips, to'rtinchi gips va oltitagacha gips bog'lami qo'yiladi. Gipslash bosqichi har hafta almashtiriladiganini agar hisoblab chiqadigan bo'lsak, birinchi bosqich 4-6 hafta davom qiladi. Ya'ni 4dan 6tagacha gips qo'yiladi, bu o'z-o'zidan 4-6 hafta degani. Birinchi bosqichda agar maymoqlikni qanday og'irlik darajasi bo'lmasin, 4ta 6ta gips bilan bolan oyog'ini sog'lom holatga keltirish mumkin. Ya'ni to'g'ri holatga keladi. To'g'ri holatga. Faqat bitta element qoladi, bitta qishiqlik elementi qoladi. Bu bolachalar oyog'ini tepaga qila olmaydi. Ya'ni bu harakat, ya'ni tepaga bukilish. Oshiq boldir bo'g'imida oyog'ining tepaga bukilish harakati chegaralangan bo'ladi. Gipslash bosqichida shundan tashqari, ya'ni oyoq ichkariga buralib yotgan bo'lsa, hamma elementlarini yo'qotib, qishiqlik, maymoqlikdagi qishiqlik elementlarini yo'qotib, oyoq to'g'ri holatga keladi. Faqat oshiq boldir bo'g'imidan tepaga bo'lgan harakat chegaralanganligi saqlanib qoladi. Gipslash bosqichini biz to'xtatamiz, qachonki oyoq to'liq to'g'rilanib, faqat shu harakat chegaralanganligi qolganda. Ana bu harakatni tiklash uchun, ya'ni oshiq boldir bo'g'imidan bukilish harakatini tiklash uchun Pansetti usulini ikkinchi bosqichi bizga yordam beradi. Bu harakatning chegaralanganligiga sabab oyoqning boldir sohasini orqa qismida joylashgan axil payini kaltaligi sabab sanaladi. Axil payi kaltaligi hisobiga maymoqlik bilan tug'ilgan bemorlarda oyoqning tepaga oshiq boldir bo'g'imida tepaga bo'lgan harakati chegaralangan sanaladi. Ikkinchi bosqichda mana shu harakatga xalaqit qilayotgan pay cho'ziladi. Bu payni cho'zish jarayoni operatsiya emas, bu manipulyatsiya, ya'ni kichik tibbiy jarayon deb atash mumkin. Bu payni kesish uchun o'sha zona, ya'ni axil payi joylashgan soha mahalliy og'riqsizlantiriladi, shu joyga ukol qilinadi. U joyda og'riq yo'qoladi. Maxsus asbob mavjud, bu tenotom deyiladi. Tenotom yordamida teri kesilmasdan, teri teshilib shu teshik orqali pay to'liq kesiladi. Bunda teri kesilmaydi, teriga chok qo'yilmaydi. Amaliyot mahalliy og'riqsizlantirish ostida o'tkaziladi. Pay kesilishi bilan chegaralangan harakat bartaraf etiladi va bemorning oyog'i to'liq tepaga bukiladi. Ya'ni sog'lom bolalarning oyog'i singari. Pay kesilgach, ya'ni ikkinchi bosqichda mahalliy og'riqsizlantirish ostida oyog'ini oshiq boldir bo'g'imida tepaga bukilgan holda 3 haftaga gips qo'yiladi. Gips bog'lamini 3 haftaga qo'yilishining sababi kesilgan pay bitishi zarur. 3 haftadan keyin gips bog'lami yechilgandan keyin maymoqlik bilan tug'ilgan bemorning oyog'i to'liq sog'lom ko'rinishga keladi. Ya'ni hamma qishiqlik elementlari bartaraf etilgan sog'lom oyoq ko'rinishiga keladi. Pansetti usulida davolanishni 3-chi bosqichi ham mavjud. Odatda ota-onalar savol beradi. Agar oyoq to'liq tuzalgan bo'lsa, hamma qishiqlik elementlari bartaraf etilgan bo'lsa, xuddi sog'lom oyoq ko'rinishiga kelgan bo'lsa, 3-chi bosqichga nima hojat? 3-chi bosqich bu brace bosqichi deb yuritiladi. Bu bosqichdan maqsad kasallikni davolash emas. Tug'ma maymoqoyoqlik juda injiq kasallik. Agar 3-chi bosqich qo'llanilmaydigan bo'lsa, bu kasallik bola o'sishi bilan yana qaytalanishi mumkin. Qaytalanish jarayoni bizda retsidiv deyiladi. 3-chi bosqichdan maqsad kasallikni qaytalanishini oldini olish, ya'ni retsidivni oldini olishdan iborat. 3-chi bosqichda bola oyog'iga o'sha Pansetti protokoliga kiritilgan maxsus moslamalar, breyslar kiygiziladi. Breys kasallik qaytalanish retsidivni oldini oladi. Agar 3-chi bosqich qo'llanilmasa, kasallik yana qaytalanadi. Breyslar chaqaloqlarga o'sha 2ta bosqichdan keyin aytdik, 1-chi bosqich 4-6 hafta, ya'ni 1-1.5 oy davom qiladi. 2-chi bosqich 3 hafta, salkam 1 oy davom qiladi. 2ta bosqichdan keyin bola taxminan 3-3.5 oylik chaqaloq holatida bo'ladi. 3-3.5 oylik chaqaloqqa Pansettin 3-chi bosqichi breys bosqichida breyslar 23 soatga taqiladi. Ya'ni 1 sutkada 24 soat bo'lsa, bola 23 soat davomida shu moslamada breysda yashashadi. Bola o'sib borishi bilan breys taqish davomiyligi kamaytirib boriladi.
20 soatga tushiriladi sutka davomida, 18 soat, 16 soat, 14 soat va maymoqlik bilan tug'ilgan bolalar yurishni boshlagach, mustaqil yurishni boshlagach, bu moslamalar faqat uyqu davrida taqiladi. Boshqa davrda bu bolachalar bemalol o'z tengqurlari singari o'ynashi, yurishi, sakrashi, sport bilan shug'ullanishi hamma narsaga ruxsat bor. Faqat uyqu davrida breys taqish zarur. Breyslar bola 4-5 yoshga kirguncha taqiladi. Bu juda muhim. Agar tug'ma maymoqlik har qanday og'irlik darajasi bilan tug'ilishdan qat'i nazar, agar dunyoga kelib, o'z vaqtida pansett usuli bilan davolanib, 3-ta bosqichdan o'tiladigan bo'lsa, bu nuqsondan to'liq mosuvo bo'lish, to'liq tuzalish imkoni mavjud. Oilada bu nuqson bilan farzand dunyoga kelgach, kasallikni qachon davolashni boshlash zarur degan savol tug'iladi. Bizda bola tug'ilgach chilla degan narsa bor. Tam 30 kun, 40 kun bo'lguncha ko'chaga olib chiqmasdan o'sha chilla chigralangan sharoitda yashash tizimi mavjud chaqaloqlarda. Bu nuqsonda shunaqa qoida bor, qancha erta boshlansa, shuncha davo samaradorligi yuqori. Pansett usuli bilan davolash chaqaloqni kindik yarasi bitishi bilanoq davo chorani boshlash zarur sanaladi. Odatda chaqaloq tug'ilgandagi kindik yarasi chaqaloqning 7-10 sutkasida to'liq bitadi kindigi. O'sha kindigi bitishi bilanoq 7-10 kunligidan 7-10 kunligidanoq chaqaloqni davo jarayonini, pansett usulini qo'llashni boshlash zarur hisoblanadi. Har bir ketayotgan vaqt bolani zararga ishlaydi. Qancha tez boshlansa, shuncha davo samaradorligi yuqori bo'ladi. Bu nuqson bilan farzand dunyoga kelgach, agar davo protsessi, davo jarayoni o'z vaqtida va to'g'ri usul, ya'ni pansett usuli bilan oborilmasa, bunda bu kasallik juda ko'p holatlarda nogironlikka olib keluvchi nuqson hisoblanadi. Bizni praktikamizda, ish amaliyotimizda bu nuqson bilan dunyoga kelgan va uzoq muddat o'sha 5 yosh, 7 yosh, 10 yoshgacha bularni tuzalmagan holatlari kuzatilgan. Ularga o'sha boshqa usullar bilan, eski usullar bilan ko'p sonli gips bog'lamlari qo'yilgan holat. Shunaqa bemorlarimiz bor, 70 tadan oshiq bemor oyog'iga gips qo'yilgan. Bola tuzalmagan. 3 marta, 4 marta operativ jarrohlik amaliyotlari o'tkazgan. Hamma holatlarda kasallik qaytalangan va bola nogiron. Yoki turli xil tabiblar, o'sha noananaviy tibbiyot dedi, usullardan foydalanish. Afsuski bu nuqsonda bunaqa ishlardan foydalanmasliklarini, o'z vaqtida to'g'ri davolanishlarini biz tavsiya qilib qolamiz. Agar pansett usuli qo'llaniladigan bo'lsa va u to'g'ri o'z vaqtida qo'llaniladigan bo'lsa, bu usul juda yuqori samara beradi. Usulni qo'llanilishi o'sha chaqaloqlarni, farzandlarimizni to'liq sog'lom bo'lib, nogiron bo'lmasdan kelajakda vatanimizga, xalqimizga xuddi o'zini tengqurlari, tengdoshlari, o'sha vatandoshlari singari to'liq hayot tarzini o'tkazish imkonini beradi. Bu nuqson vrachlarning qat'iy nazoratini talab qiladi. Bu nuqson bilan chaqaloq dunyoga kelishi bilan ota-ona pansett usulida davolay oladigan, pansett usulini biladigan o'sha yuqori malakali mutaxassisga murojaat qilishi zarur va bu tibbiy xodimni har bir aytgan so'zini, har bir aytgan talabini, har bir aytgan o'sha tushuntirgan narsalarini ota-onalar bu protsessga qat'iy amal qilishlari zarur. Odatda bizga bemor murojaat qilganda biz ota-ona bilan to'liq suhbat uyushtiramiz. Bu kasallik to'g'risida batafsil ma'lumot beramiz. Batafsil to'liq nima kasallik bu? Bu kasallikni davo usullari to'g'risida tushuntiramiz. Pansett usulini batafsil gapirib beramiz. Bu juda muhim. Ota-onalarni kasallik va uni davolash usuli to'g'risidagi ma'lumotga, informatsiyaga ega bo'lishi juda zarur. Bu vrachlarni ham ishini yengillashtiradi. Faqat kasallik to'g'risida to'liq tushunchaga ega bo'lgachgina, buni qanchalik og'ir kasalligini tushungachgina ular bu kasallikka ko'proq e'tibor berib, mas'uliyati oshadi. Tug'ma maymoqlik tasnifi, ya'ni turlari ko'p. Tug'ma maymoqoyoqlikni ko'p turlari mavjud. Kasallikning kelib chiqish sababiga ko'ra
bir nechta turlar mavjud. Masalan, idiopatik maymoqlik, bu o'sha eng ko'p uchraydigan turi. Artrogripatik maymoqlik, ya'ni artrogripoz degan kasallik bor, u kasallikda ham oyoqlar maymoq holatida bo'lishi mumkin. Neurogen maymoqlik, ya'ni o'sha asab tizimi tug'ma nuqsonlari oqibatida o'sha ayollarda uchraydigan qishiqlik. Teratogen turlari mavjud yoki boshqa sistem kasalliklarda uchraydigan maymoqlik turlari mavjud. Bundan tashqari, o'sha jarohatlangan oyoqlarga qarab turib, bir tomonlama, ya'ni faqat bitta oyoqni maymoq bo'lishi yoki ikki tomonlama maymoqlik bo'ladi. Ya'ni ikkala oyoq ham maymoq holatda chaqaloq dunyoga keladi. Kasallik og'irlik darajasiga qarab turib, maymoqlikni o'sha xalqaro Dimeglio shkalasi mavjud. Unga ko'ra yengil, o'rta og'ir, og'ir va juda og'ir shakllari ajratiladi. Bundan tashqari, yana tipik va atipik maymoqlik turlari mavjud. Pansetti usuli yuqorida sanab o'tgan tasnifdagi maymoqlikning deyarli barcha turlarida juda yuqori samara beradi. Pansetti usulini qoidasiga binoan, protokoliga binoan, hamma talabiga rioya qilgan holda, hamma amaliga rioya qilgan holda bajariladigan bo'lsa, idiopatik maymoqlikda Pansetti usuli 100%ga yaqin samara beradi. Lekin maymoqlikning boshqa turlarida ham juda yuqori ko'rsatkichdagi boshqa usullar bilan solishtirganda juda yuqori samaradagi effektivnost, ya'ni samaradorlikni beradi. Hozir biz praktikamizda, amaliyotimizda eng ko'p to'qnash keladigan maymoqligimiz bu retsidivlangan, ya'ni qaytalanuvchi maymoqlik. Bu nima degani? Farzand maymoqlik bilan dunyoga keladi, boshqa usullar bilan davolanadi, ya'ni o'sha Zatsepin usuli yoki Fransuzcha usul bilan davolanadi, kasallik qaytalanadi. Keyin bizga murojaat qilishadi. Buni biz qaytalangan, ya'ni retsidivlangan maymoqlik deymiz. Pansetti usuli bu holatda ham yordam beradi. Yoki operatsiyadan keyingi qaytalangan maymoqlik. Bemor maymoqlik bilan dunyoga kelgan, boshida konservativ davolangan, keyin operatsiya bo'lgan, yana operatsiya bo'lgan, ya'ni bir nechta operatsiyadan keyin ham kasallik tuzalmagan. Oyoq baribir maymoq holatcha qolgan. Pansetti usuli bu holatda ham o'z samarasini, o'z natijasini beradi. To'g'ri, samaradorlik koeffitsienti, samaradorlik foizi o'sha birlamchi ilk tug'ruqxonadan chiqqan maymoqlikka nisbatan foizi kamroq. Shunga qaramasdan bu usulni bemalol qaytalangan maymoqlikda ham qo'llash mumkin. Hozirgi kunda respublikamizda bu usul keng targ'ib etib kelinmoqda. Ilk marta respublikada, hattoki qo'rqmasdan O'rta Osiyoda deb ham aytishimiz mumkin. Bizni nogironlarni reabilitatsiya qilish va protezlash milliy markazimizda aynan shu nuqsonni, tug'ma maymoqoyoqlikni davolashga ixtisoslashgan xona, Pansetti xonasi ochildi. Bu xona shu nuqson bilan tug'ilgan chaqaloqlarni o'z vaqtida davolab, bolalikdan nogironlik foizini kamaytirishga qaratilgan. Hozirgi kunda 2 yil ichida bu nuqson bilan bizni xonamizdan, ya'ni Pansetti xonasidan 500 taga yaqin bemorlar shifo topishdi. Maymoqlikni har xil turlari bilan davolangan. Va bu xonalar respublikamizda ko'payishi juda ham zarur. O'sha har yirik shaharlarimizda, yirik klinikalarda albatta Pansetti xonalari tashkil etilishi zarur. Va bu xonalarning tashkil etilishi bu nuqsonni qisqa muddatda nogironlik foizini keskin kamaytirgan holda, hatto o'sha nogironlik ehtiyojisiz bemorlarni tuzatish imkonini beradi. Tug'ma maymoqoyoqlikning spesifik profilaktikasi mavjud emas. Chunki bu kasallikning aniq sababini bilmaymiz. Lekin barcha tug'ma nuqsonlar singari bu kasallikni ham oldini oluvchi faktorlar, sharoitlar mavjud. Bular yaqin qarindoshlar orasidagi nikohlarning qayd etilishini kamaytirish yoki iloji boricha yo'q qilish zarur. Zararli odatlardan voz kechish zarur. Bular nikotin mahsulotlarini iste'mol qilish, narkotiklarni iste'mol qilish, bular ham shu nuqsonli farzandlarni dunyoga kelishiga sababchi bo'lgan omillar hisoblanadi. Bundan tashqari, surunkali infeksion kasalliklarni davolash va o'sha homiladorlikka tayyorlanish protsessi ham juda muhim sanaladi. Stresslar, atrof tashqi muhit omillari bular ham iloji boricha o'sha homilaga tayyorgarlik o'sha ko'rayotgan oilalarda bularni ham imkon darajasida cheklash zarur sanaladi.
Tug'ma maymoqlikni davolashda davolovchi shifokor va ota-onalar hamjihatligi natija samaradorligining asosiy omillaridan biri hisoblanadi. Asosiysi, muolajalarni to'g'ri olib borish hamda shifokor ko'rsatmasiga amal qilinsa, farzandingiz hayotga to'g'ri qadam tashlay boshlaydi. Yana qanday kasalliklar to'g'risida ma'lumot olishni xohlaysiz? Kommentlarda qoldiring.